G'arbdan chiqib sharqqa bochsam ham, asab tolingizni takrori chertsam ham, kulgum ila g'amni chetlab o'tsam ham, xafa bo'lganimni qanday sezasiz? Ataydan arpangizni namlab boraman, jahlingiz chiqishini yaxshi ko'raman, jahlim chiqqanida jimib qolaman, xafa bo'lganimni darrov sezasiz. Asabingiz buzgan ayyordirman men, boshingizga bitgan balodirman men, qalbingiz qon qilgan yarodirman men. Xafa bo'lganimni qanday sezasiz? Qo'pollik qilaman ba'zan kesatib, yaxshi ko'rinmayman o'zim ko'rsatib, men o'sha yomonman, qo'yay eslatib. Xafa bo'lganimni darrov sezasiz. Siz bilan suhbatda tugamas hech gap, o'zi men hayotda juda ham kam gap. So'zsiz tushunasiz, aytmasimdan gap, xafa bo'lganimni qanday sezasiz?